bo'lasiz. Bugungi chiqayotgan video Spynote programmasi haqida bo'ladi. Bu programmani ishlatishdan maqsad qanday qilib Android telefonlarga virus yasash va Android telefonlarni orqasidan kuzatish, ya'niki birovni telefonidan orqasidan kuzatish. Bu programmani o'tgangi safar ko'rsatgan programmadan ustunliklari bor. Hozir ishlatib ko'ramiz. Buning uchun oldin nima qilishimiz kerak? IP adresimizni bilamiz. Bugungi ishlatiladigan IP adreslarimiz ichki IP adreslar bo'ladi, ya'niki tashqi IP manzillarni yozmasdan ichki IP manzillardan foydalanib ko'rsataman. Uning uchun misol uchun Wi-Fi bilan kompyuter bitta tarmoq ichida bitta Wi-Fi ga ulangan. Kompyuterda IP adresini bilish uchun ipconfig degan komandani tersak IP adresimizni bilishimiz mumkin. Mana bu joyda yozib qo'yibdi. 172.20.14 IP adresi bizlardagi. Xo'sh, buni bilib qo'ygandan keyin programmamizga kiramiz. Spynote programmamizni Spynote programmamizni yoqqandan keyin mana bu joyda ruxsat beramiz ishlashiga. Endi bu oknoni yopsak ham bo'ladi. Mana programmamiz ishga tushdi. Mana bu joyda OK'ni bosamiz. Keyin tools degan joyga kelsak, mana bu joyda payload deb yozib qo'yibdi. Ya'niki virus yasashimiz mana shu oknada bo'ladi. Mana bu joyda virusning nomini nima deb xohlasak, shunday deb nomlashimiz mumkin. DNS info degan joyiga e'tibor beringizlar. Men kompyuterda IP adresini yozdim. Kompyuterda IP adresini yozgandan keyin mana bu portni yozish kerak. Bu port Windowsda bu portni ochish kerak bo'ladi. Menimcha internetda ko'p ko'rsatmalar ko'p. Windows operatsion sistemalarida qanday port ochish menimcha ko'p qiyin ish emas. Keyin Proletaris degan joyga kelsak, mana bu joylarda o'rnatilgan virusimizni mana bu galchkalarni qo'ysak, o'rnatilgan virusimiz ko'rinmas holga kelishi mumkin. Misol uchun bu virusni o'rnatgan odam udallik qilolmasligi uchun mana bu joylarga galchkalar qo'yamiz. Keyin build degan joyga kelsak, hamma narsani qilganimizdan keyin mana bu joyda mana bu knopkani bosamiz virus tayyorlash uchun. Mana virusimiz tayyor bo'lyapti. Ozgina kutishimizga to'g'ri keladi. Virus tayyor bo'lguncha, virus tayyor bo'lsa o'zi ko'rsatadi qayerdaligini, u virusni tayyor bo'lgandan keyin. Virus tayyor bo'lgandan keyin men WhatsApp orqali o'zimni eski telefonimga jo'nataman. Hozir ekranda ko'ramiz telefonni. WhatsApp orqali yuklab olib, telefonga uстановка qilamiz. Mana virusimiz tayyor bo'ldi. Endi shu virusni WhatsApp orqali yoki bo'lmasam imo orqali kimga tashlamoqchi bo'lsangiz tashlashimiz mumkin. Xo'sh, endi WhatsApp orqali tayyor bo'lgan virusimizni hozir WhatsApp orqali jo'natamiz.
WhatsApp orqali jo'natganimdan keyin hozir telefonga bu APK faylni yuklab olib uстановка qilamiz. Hozir telefonni uстановка qilaman. Ekranga e'tibor beringizlar. Hozir mana kelgan virusni WhatsApp orqali yuklab olamiz. Открыть degan joyda bosamiz. Va da knopkasini bosamiz. Установить bosamiz. Va открыть degan knopkani bosamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek o'zi uстановка bo'ldi. Hozir endi ekranga e'tibor beringizlar. Kompyuterga hozir uzoqdan turib boshqarishimiz mumkin. Mana bu joyga e'tibor bering. Mana ro'yxatga virus tashlagan telefonimiz ro'yxatimizga tushdi. Mana shu tomonda chap knopkasini bossak, mana bu faylover menejerlar degan narsani oldin ko'rib, oldingi algilarda ko'rsatganman. Telefon raqamlari kelgan SMS'larni ko'rish mumkin. Buni ustunliklari, misol uchun qanaqangi akkauntlari bor, uni ko'rishimiz mumkin. Mana bu joyda akkauntlarni yozib qo'yibdi. WhatsApp. Yana nimalar qilishimiz mumkin? Geolokatsiyani ko'rishimiz mumkin, qayerdaligini. Kamerani yoqishimiz mumkin. Misol uchun kamerani yoqib ko'rsak, kamerani yoqish uchun startni bosamiz. Kamera yoqildi. Telefon hozir notebookda turibdi. Hozir e'tibor bering, mana notebookda o'zini videoga olyapman. Lekin telefonni yuziga qarasalaringiz, telefonda hech narsa bilingani ham yo'q. Hozir orqasidan kuzatayotganimizda. Xo'sh, kameralarni yoqishdan boshqa yana nimalar qilish mumkin? Kameralar yoqishdan application degan joyga kirsak, bu yerdagi telefondagi uстановка bo'lgan programmalarni ko'rishimiz mumkin bu yerda. Mana ko'rib turganingizdek, telefonda qanaqangi programma uстановка bo'lgan bo'lsa, shular ko'rinyapti. Misol uchun bu yerda turib xohlagan programmamizni ishlatishimiz mumkin. Misol uchun agar YouTube'ni yoqmoqchi bo'lsak, telefonni ekraniga e'tibor beringizlar. Chap tomondagi knopkani bossak, open knopkasini bossak, telefonda mana o'zingiz ko'rib turibsiz, YouTube ochilyapti. Bundan tashqari, misol uchun imo programmasini ochishimiz mumkin ishidan turib. Telefonga e'tibor beringizlar, mana imo programmasi ochildi. Xohlagan programmamizni yoqishimiz mumkin, o'chirishimiz mumkin. Mana shunaqangi huquqlarga ega bo'lamiz. Tak, yana nima qilish mumkin setting? Bu setting degan joyga kirsak, telefon haqida ma'lumotlar bor. Versiyasi qanaqangi telefonni, telefonni nomlanishi qanaqangi,
shular haqida axborotlar ko'rishimiz mumkin. Chatga kiradigan bo'lsak, misol uchun chat ochamiz desak, to'g'ri kelgan narsani yozaman va OK knopkasini bosamiz. Mana telefonni ekraniga e'tibor beringizlar, chat paydo bo'ldi. Kompyuterdan uzoqdan turib telefonni egasiga xat jo'natishimiz mumkin. Misol uchun xohlagan so'zimizni jo'natishimiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz, telefonni ekraniga e'tibor bersangiz, nima yozgan bo'lsak, telefonni ekraniga avtomatik tarzda paydo bo'ladi. Yana bu narsalarni yozamiz. Mana avtomatik telefonni ekraniga paydo bo'ldi. Bu virus mana shunaqangi huquqlarga ega. Xo'sh, do'stlar, mana ko'rib chiqdik Spynote programmasini. Bu programma ochiq internetlarda ko'p izlagan topsa bo'ladi. Lekin bu programmani yomon niyatda ishlatishga maslahat bermayman. Mana ko'rib turganingizdek qanday xususiyatlarga egaligini ko'rdik. Yana bir qancha funksiyalari bor. Hozir video uzayib ketmaslik